shunaqada. Har doim shunaqa. Said opa meni chaqirib qo'ydilar, yulduzli oshxonaga o'zlari. Yo'llar ko'rib turibsizlar. Endi oshxonaning egasi o'zimman. Surxondaryoda asosiy ovqat go'sht bilan. Bizlarda unaqa shovla pavla degan narsa yo'q. Osh yo'q. Sho'rva bo'ladi. U ham go'sht bilan. Mehmon kelsa nima qiladi deb so'rang. Mehmon kelsa qovurilgan go'sht tayyor turadi. Qo'ylar soyiladi-da, qovurib sop qo'yiladi kastrulkaga. Mehmon kelgan zahoti shunda piyoz tayyorlaydi, go'shtni soladi, oldiga qo'yadi. Birinchi taom shu. Bundan boshqa taom yo'q. Endi Surxondaryoda bir o'tirib yeydigan go'shtga ko'pincha aytishadi, Toshkentda to'y qilsa bo'ladi deysan. Yana o'zim bilmayman, Toshkentda ham go'sht ko'p yeyishar ekan deb ko'rdik. Xo'p, go'sht bor ekan, hamma narsa bor ekan. Said opam kelguncha ovqat qilib qo'ysam bo'lar ekan. U kishi yo to'yga ketgan, yo Seyran salomga ketgan, yoki Navruzda yuribdilar bir joylarda, soqqan terib. U kishi biladi. Mayli, mayli. Biz boshlayveramiz. Xo'p, menga yordamchi kerak. Xo'p. Yusuf. Ha, ket, ket. Ya. Qayerda yursan? Ha, chaqqa uzoq turding. Buni qo'yib qo'y. Ha, Yusuf boy, Said opam yo'qligidan foydalanib bir taom tayyorlasak. Xo'p, xo'p. Tomosha bilan qarab turibdi. Bilasan, go'sht yaxshi ko'ramiz. Bitta zo'r taom bor Surxondaryocha. Ha, go'sht maydalaymiz, piyoz maydalaymiz, bitta idishga solamiz. Xamir qilish bilasan? Ha, xamir. Xamirsan qilasan, ustiga xamirni solamiz, duxovkaga solamiz. Tayyor bo'lganda ko'rasizlar. Hozircha egasi yo'q paytda ishlab olaylik. Bu kelganlardan keyin uni qilma, buni qilma degandan ko'ra hozir bordan foydalanib qolamiz. Boshladik. Xo'p, taom uchun. Mana bizga go'sht kerak. Xo'p, piyoz kerak. Xo'p, ko'katlar bor ekan, un bor ekan, kartoshka bor ekan. Xo'p, boshlayveramiz. Ko'ngilga bo'ldi ajoyib balo qaro soching shikasta ko'nglimga yirmish qaro balo soching ko'ngilga bo'ldi ajoyib balo qaro soching shikasta ko'nglimga yirmish qaro balo soching boshimga chiqdi tutun rashtim qora sochdim boshimga chiqdi tutun ey rashtim qora sochdim Ayoqqa tushgali ey sarvinosto soching Ayoqqa tushgali ey sarvinosto soching Ey ko'ngilga bo'ldi ajoyib balo qaro soching Shikasta ko'nglimga yirmish qaro balo soching Xo'p, Yusuf boy, siz bo'lmasa ham go'shtni maydalashni boshlang. Xo'p, Xotir ham kelib qoldi. Men chanqovoq chayib berib tursam-chi? Bo'ldi. Chiroyli qilsan, tayyorlayvergin, men bitta bir nag'ma qilib turaman. Muzika sadosi ostida chiroyli teppa-teng bo'lsin. Yaşay! Qoyil, qoyil! Assalamu alaykum, Said opa. Eyvalikum. Ana shuni ovozni eshitib, qo'shninikidan yugurib keldim. Sizni yo'qligingizdan foydalanib, bir narsa qilib tashlamoqchi edim. Mayli, hamma narsa bor ekan, avvalambor xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Bilaman, sizlarning ham vaqtinglar kam, ishinglar ko'p. Hozir Navruz, hamma tadbir ko'p, Xudoga shukr. Bugun bayram, hamma bayramda. Qani telefon qilganingizdan xursand bo'lib chopib keldim, qarang, vaqtim yo'q edi, lekin hozir yozib chaqiribsiz, gaplashmay qo'yasiz deb qo'rqdimda yetib keldim. Albatta, albatta. Men ham shuni bildim. Ilhomjon, xush kelibsizlar.
Bular shogirdingizmi? Yangi shogirdimiz, yangi Surxon, Yusufboy. Ha, Surxon. Yusuf. Ay, Yusufjon. Chiroyli Yusuf, qarang. Ha, ha, juda ham xush kelibsiz. Ana shu ustozlarning yo'lini bersin Xudo xolasa. Rosa büyük büyük sanatkorlarning yo'lini bersin. Bo'lmasa joyingizga o'ting. Hop, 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 o'taman. Ilhamjon, qiynalmadinglarmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi keldinglarmi? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi. Surxondaryo hamma yaxshimi? Surxondaryoda yoz. Ha, men ham yaqinda borib keldim. Xabarim bor. Xabarim bor. Bilasiz-ku, Saida prezident tinch o'tirmaydi. Xabarim bor. Keldi, keldi deyishdi. Sog'-salomatmisiz? Sizning bayramlaringiz bilan. Rahmat. Hammangizga bayram muborak bo'lsin. Navro'z mana butun respublikamizga, butun dunyoga muborak bo'lsin. Albatta, albatta. Yaxshilik olib kelsin. Inshaalloh. Said opa. Labbay. Xafa bo'lmaysiz. Bizda Surxondaryoda asosiy taom go'sht. Go'sht, go'sht bilaman. Birinchisi ham go'sht, ikkinchisiga ham go'sht, uchinchisiga ham go'sht. Mehmonlar borgan ekanda, 3 kun go'sht yegandan keyin, iltimos bizga go'shtsiz ovqat beringlar desa, shashni yopib beribdi qiymali. Mana deb. Ha, bizda uni qiymani go'sht hisoblamaydi-da. Shuning uchun siz yo'qligingizdan foydalanib go'shtni olishga majbur bo'ldim. Go'sht, yo'q, mayli, yaxshi. Men roziman. Men qo'shnilarga chiqib, endi bayram oldi bilasiz, rosa yig'in ko'p. Biri sumali qilyapti, biri ko'k somsa, chuchvara, biri mudohirasi halim. O'sha uchun meni ham chaqirishadi. Kim menga ham kim keldi? Nima pishirdi? Hay. Saida ha hamsiya kosa qiling deyishadi. Sizlarda ham bormi hamsiya kosa? Albatta, albatta, albatta. Endi qo'shinga ulashmasangiz, qiziqish shundaki endi. Taomingizni maqtanish uchun ham. Ko'rsatish uchun ham. Albatta. Men tomoshabinlarimiz bilan so'rashmabman. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan RTV kanalining muxlislari bayram muborak bo'lsin. Yaxshi kayfiyat sizlarni tark etmasin. Mana har kuni mana shunday yulduzli oshxonamizga yulduzlar kelishyapti. Sizlar yaxshi ko'rgan taomlarni, sizlar ba'zan bilmagan taomlarni, ba'zan tez pishadigan taomlarni albatta pishirib, mana shunda birga baham ko'ryapmiz. Bugun esa albatta xaladinligimdagi go'sht tugaydi, bitta qop aylanaylar. Yo'q, ozgina ko'ray endi. Biz bir o'tirganda 3 kun go'sht yemasak nima? Endi men buni bir hafta ishlatardim. Nima qo'yding? Mayli, bugun roziman, chunki bayram. Ha, bugun bayram. Bugun hamma narsa mumkin. Bayramda hamma narsa mumkin. Xo'sh, qanaqa ovqat pishirib berasizlar, Ilhomjon? Bilasizmi? Haligi oy aytdim-ku, Surxondaryoda go'sht yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rishadi. Tez pishadigan taomimiz bor. Tovada go'sht to'g'ra qo'ydik. Go'shtni to'g'raymiz. Avval piyozni solamiz, ustiga go'shtni qo'yamiz. Ustiga keyin qazini to'g'raymiz. Ziravorlarni sepamizda, ustini xamir bilan yopib, duxovkaga solamiz. Hammasi bo'ladi u taom. Go'sht ko'p bo'lgandan keyin. Go'sht ko'p bo'lgan. Uyda ham keliniz aytadi-da. Men osh qilsam shirin chiqadi desam, siz dedi go'shtni qo'ygandan keyin birga bir shirin chiqadi dedi. Ular ozgina go'shtga 1 kilo guruch soladi. Biz 1 kilo guruchga 1 kilo go'sht solamiz. Sizlar masalani ayamaysizlar, mehr berasizlar. Albatta. Endi biz Ahmad choydan ham bir qultum-qultum ichib turing. Ahmad choy. Ahmad choy. Bizni hamkorimiz. Marhamat. Salomat bo'lsin Ahmad choy ham. Ana Ahmad choydan ichib ichsangiz, men bu yerga qo'ysangiz bo'laveradi. Ha. Ahmad choy juda mazali. Qorasidir, ko'kidir, hammasi mazali. O'zingiz yaxshimisiz? Nima gapingiz? Yangiliklar ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Shu bahonada ko'rgani keldim. Yangiliklar shu yilib yugurib yuribmiz. Navaralar ko'payishyapti, Xudoga shukr. Teatrda ishlar ko'p. Ha, shu siz aytganingiz safarlar ko'p. Bayram oldi. Ha, hozir mana tadbirlar. Har bitta anaqa kanal ish qilib, anaqa qilyapti. Chaqirib yotibdi. Ha, chaqirib yotibdi. Mayli, boriga shukr. Boriga. Talash bo'lganimiz yaxshi. Ha, albatta talash bo'lganimiz. Bizga biror narsa yordam beraylikmi, balam? Yo'q, yo'q. Chiroyli suhbat. Shogirdlar, shogirdlar ishlasin endi. Shu yoshga keldik endi. Shogirdlar ishlasin. Biz ham endi nazar tashab turamiz. Ha, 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 ha. Nazar tashab turamiz. Xo'p. Albatta, albatta. Topamiz. Qani? Surxon guruhi hammasi yaxshimi? Surxon guruhi hozir endi Xudo xolasa yangi Surxonni boshlayapmiz.
yaşlarda. Yaşlarda. Yaşları yapız. Bilesiz 18 yaş açtım. Çünkü 18 20 yaşta 20 yaşlarım aşıp koyup ben. O şansın 20 yaşlı ballardan toplayıp, boydak yigitlerden toplayıp yeni Surxon'u başlayacağım ben. Yaxshi, juda zo'r bo'ldi. Avvalgi Surxon yigitlarimiz endi ikkitasi Koreyaga ketib qoldi. Vau! Boshqa sohaga o'tib ketdi. Bilasiz endi Ustoz Mahmud Namozov o'zi alohida yuribdilar. O'zlari alohida. Shunda endi yangi Surxonni boshlamasak, odamlar ancha esdan chiqarib qo'ydi. Ha-ha. So'rab qo'yishmaydi. Qani Surxon deb. Mana Surxon. Mana Surxon. Shu yoshlarga imkon berish kerak. Yoshlarni ham qo'llab-quvvatlash kerak. Ustozlik qilish kerak, yo'l yo'riq ko'rsatish kerak. Shogird chiqarmasak bo'lmaydigan payt qoldi endi. Bo'lmaydi. Buni qozonda qilamizmi yo? Buni tovaga solib, idishga solib. Ha. Keyin sutini xamir bilan yopib, duxobkaga solamiz. Ha, bu ham duxobka deykan. Ha, yaxshi. Endi nima qilamiz, balam? Endi go'shimizni marinovka qilib yuboramiz. Ha. Marinovkamidi? Marinovka. Marinovka. Ha. Bunday desa ham bo'laveradi. Bunday desa ham bo'laveradi. Xatolar to'g'rilab turing. Xo'p. Ha, marinovka qilinadi. Keyin mana ziravorlarim hammasidan bor. Tuz ham bor. O'zi shogirdim somsani yaxshi qiladi. Va. Somsani turi bilan qiladi, lekin bugun endi go'shtdan taom tayyorlaymiz deganim uchun qarang. Qo'li shirin. Somsani qanaqasidan? Surxonchami? Surxonchasi bor, samarqancha bor, har xili bor. Qovoq somsa deysizmi, ko'kat somsa deysizmi, go'sht somsa deysizmi, tovuq somsa deysizmi, baliq somsa bormi yo'q? Voy voy. Baliq somsa ham bor. Baliq somsa ham bor ekan, qarang. Juda zo'r ekan, yaxshi. Biz ham Surxondaryoga borib nuqul go'sht yeb keldik-da. Qush to'plab kelasiz, quyoshlardan, go'shtlardan. Kelayotganda keyin bir 3-4 kilo albatta uyga ham olib kelaman. Shunaqa. Chunki meni ham qudalarim Surxondaryodan-da. Lekin Said opa, Surxondaryoni qo'y go'shtini yeganingizdan keyin boshqa go'sht yemay qo'yasiz. Uning o'ziga xos ta'mi bor. Juda. Mana masalan Toshkentda dumba yog' deyolmaysiz-ku. Surxondaryoni qo'yini dumba yog'ini eritib piyoda ichsangiz bo'ladi. Yo'q, shunaqa. Juda yoqimli, hazmi yaxshi. Quyosh ko'rgan. Ha, quyosh ko'rgan o't o'lanlari dalada. Shunaqa. Lekin yana bitta gap, bir informatsiya. Ma'lumot. Endi ko'plar aytadiki, Surxondaryoda nima uchun mevalar shirin? Ha. Nimaga go'sht shirin? Desa, bir og'izni u yoq issiqda deydi. Lekin gap issiqda emas ekan. Buni yaqinda bir olim aytib qoldi. Bit shu gap to'g'ri, e'tibor qilmagan ekanman. Ha. Bu haliga tabiatning issig'i bor-ku. Surxondaryoda kunduzi 50 ga chiqsa, kechasi birdaniga tongga yaqin 10 gradusga tushib salqin bo'lib qolishi mumkin. Voy. Ana ob havo. Ha. Agar gap quyoshda bo'lganda, u Afg'onistonda, Pokistonda quyosh bizdan ham issiq. Bu yerda unaqa shirin mevalar yo'q. To'ppa-to'g'ri. Qarangki. Odam qo'rqib ketganda yoki xursand bo'lganda birdan o'zgarganda odamni sahar oshib ketadi deydi, kasal bo'lib qoladi. Ha. Xuddi shunaqa mevalar ham, qo'ylar ham kech kunduzi issiqda yurib, kechasi shuni soqqatganda. Voy jonim. Qarang, vaqt klimatni o'zgarishida. Qo'rqganida hali mevalar tezroq mevam pishirmasam bo'lmaydi, sovuq tushib qoldi degan xayol bilan bor haligisi shakarini mevaga berar ekan. Ana. Ha, qo'ylar ham, mollar ham shu kunduzi isib yurib, tongga yaqin soqqatgan paytda bir narsa boshlandi deb go'shirim bo'lib ketar ekan. Ha, olimlar shuni menga aytdi, o'zim xursand bo'lib ketdim urganganimda. O'ylab qarasam, haqiqatan ham Surxondaryoda ayniqsa yozlari. Bu yoq 50 ga chiqsa, bu yoq 10 ga tushib keladi, tongga soqqatasiz. Aylanib ketay. Kunduz kun kuyib ketasiz. Ana, ayda. Shu hisobda Toshkentda qarang, kechasidan kunduz uncha farq qilmaydi. Vodiyda uncha farq qilmaydi. Shuning uchun bizda go'shtlar shirin. Nima qilamiz? Gapga bo'lib qoldik. Tursin, bir 20 daqiqa turadi-da. Endi unda olingda xamir tayyorlang. Ustiga xamir qilamiz. Ha. Mana ortiqcha narsalarni olib qo'yamiz. Shunaqa. Ha, ana. Lekin Said opa oshxonangiz menga yoqdi. Ha, oshxonam yaxshi. Hamma narsa bor. Xaladinlik to'lib turibdi ekan. Ana har kuni kelib turib, ha. Xaladinligim to'la. Bu yoqda mana isitgichlar.
Hamma narsa bor. Sizga maza ekanda, qarang, ko'rsatmas, ko'rsatmas. Faqat mehr bersa bo'ldi, mehr kerak. Mana lagan berishdimi? Laganni olinda birinchi piyoz solamiz. Ha, sen laganga nima solishing kerak edi? Birinchi piyoz solamiz. Ha, ana. Ustiga keyin go'shtni. Ana, piyozingni sol. Xo'sh, ha, mana qoshiq. Qidirayotgan bo'lsang. Qo'ling bilan ham qilaver, joyda. Ha, endi. Hech narsa qilmaydi. Qishoqda qo'l bilan. Hamma narsa qo'lda. Mana bu barmoqlar his qilib turibdi. Qo'l sezgandan keyin ovqat shirin bo'ladi. Hali endi mana yana rejalar qilyapmiz. Yoshlar bilan ishlayapmiz, dedingiz. Ha, ya o'zi yana qanaqa planlar bor? Biron shu yoshlar bilan shu bir yaxshi bir ansambl tuzib bir yerlarga bor deylami? Hozir endi xalq xizmatida yuribmiz. Xalq xizmatida. Yaqinda endi ko'p gap bo'ldi. Vazirimiz ham aytdilar. Ko'chani dedi, faqat to'y bo'lib qo'shib bosib ketdi. To'ppa to'g'ri. Tanqid shunaqa bo'lib turibdi. To'ppa to'g'ri. Lekin men shunga men ham shu gapga qo'shilaman. Sababi mana shuncha yil ijod qilgan bo'lsak, biz hech qachon to'y uchun demaganmiz. Biz orqamizdan bir iz qolsin deb xalqimizga qo'shiq qolsin deb bitta qo'shiq ustida oylab yillab o'tirganmiz. Hozir 3 kunda. Bir kunda bitayapti qo'shiq. O'zim she'r yozaman, o'zim musiqasi o'zimniki, ijro qilaman o'zim, raqsda ham o'zim, klip mikri ham o'zi, qo'yadigani ham o'zi, ko'radigani ham o'zi bo'lib qoldi-da. Haligi bastakorlar qolib ketdi, shoirlar qolib ketdi. Biz unaqa ishlay olmaymiz. Shuning uchun mana shogirdni olgan paytimiz mana o'zi ham hali aytadi. Kelgan kuni o'yladiki, bir haftada hofizib ketaman deb. Bo'lmadimi? Qiyin ekanmi? 3 oydan keyin, 3 oydan keyin aytayaptiki, bunchalik qiyinligini bilmagan ekanman deyapti. Sababi haqiqiy san'at osonlikcha bo'lmaydi, osonlikcha erishilmaydi. Qancha mashaqqat bilan tayyor bo'lgan qo'shiq shuncha umri uzoq bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Mana 90-chi yillarda shu Mahmud Mamozov bilan birga qilgan qo'shiqlarimiz hozirgacha turibdi. Hozirgacha. Surxon bilan qilgan qo'shiqlar, bilan qilgan qo'shiqlarimiz haligacha turibdi. Mana. Eskirmaydi. Endi ziravorlardan, ha, ziravorlardan ikkita uchtasi. Tuz, murch, ana. 3-4 xilidan solib o'ring. Shoshmasdan, qo'qa shirin chiqsin, uyaltirib qo'ymang. U bir haftada meva pishmaganda ijod ham bir haftada bo'lmaydi. Saida Ramitova bir kunda chiqmagan. 1000 yil bo'ldi. Maktab paytidan beri bilaman sizni. Qarang, mana yaqinda mana 20dan oshdim, qarang. Shuncha yildan beri sizni bilaman. Sohasida 45 yil bo'pti ishlayotganingiz. 45 yil bo'lgan bo'lsa, siz ham 25dan oshibsiz. Oshdim. Endi nima qilamiz? Endi pomidor qo'yib yuboraylik. Ha, juda ham yaxshi. Ana qazili ham qator, hamma yoq go'sht, go'sht va yana go'sht. Mayli, hozir endi buni pomidorlarni qo'ygandan keyin duxovkaga qo'yamiz. Mana bizani hozir kelinlar, dugonalar, opa-singillar, qizlarimiz kuzatib turibdi. Ha, bu rosa zo'r surxon. Buni o'rganish kerak, tez bo'ladi, shirin bo'ladi. E'tibor qilyapsizmi? Shogird qo'lini qanaqa tezdi. Bu hali bo'ydoq. Ha, o'zini ovqatini o'zi pishirgani uchun hali bo'ydoq bo'lganiga qarang, hali yaxshi. Ha. Biz endi uyda oshpoz bor uchun danka sovib qo'yganmiz. Aylanib ketayli. Yo, uyda ovqat qilmaysizmi hecham? Bir-birda qilib tursangiz kerak. Bir-birda o'rgatib turamiz. Ha, ana. O'rgatib turamiz. Qizlarimiz katta bo'lib qoldi. Yaxshi. Endi hammasi endi men qilaman, men qilaman deydi. Albatta, albatta. Men buni ichib tashlayman. Bo'yatganingizdan men oshxonaga kirsam, go'shti hammasi ishlatib olaman. Voy, davos unda. Nechpa endi buni ustini xamir bilan yopishimiz kerak. Nima qilamiz endi? Hozir bir xamirni yoyib olaylik, chiroyli qilib. Xamir qilishni ham biladi. Keyin qoyil. Hamkorimiz duo suv. Haqiqatdan ham oltin olma, duo ol. Ana, shuncha masalolar mana tayyor bo'ldi, bolam. Endi nima qilamiz? Hozir o'simlik yog'i quyib olamiz. Ana, kuzatinglar. Yog'li taomda, yog'li taom. Ha, go'sht o'zini ham yog'i yetardi. Yog' sonini go'sht qolsin. Hozir xamir yoyib olishimiz. Xamir yoyib, ha, ana.
Hali yana işi bor ekan. Shogird yaxshini topmanmi? Juda ham yaxshini topibsiz, ma'lum. Xudo xolasa uylansa, kelin salomlariga aytasiz. Ana. Va'dasini olib borasiz. Buni 180 gradusda qo'yib olamiz. 180 gradusda 10 daqiqa qo'yib olamiz. Bay ana. Qani gitarani olinglar. Xo'p, men to'xtang. Ha. Shuni olib chalib tursam maylimi? Bo'ladi. Ha, bu ashulamizni professional darajada emas, endi ustoz bilan birga ishlayotgan ashullar emas, o'zimizcha. Ha, o'zingizlar. Bo'laveradi. Bizgacha yetib kelgan qo'shiq. Ha, shuda. Qani bo'ydoq yigitni bo'ydoq qo'shig'ini bir eshitaylik qani. Boshladik, ha. Bu qanday mushkul ish ekan do'stlar, bilmadim. Uylanishga bironta qizni tanlay olmadim. Yoshim ham yetib keldi mana 25ga. Qaror qilib bo'lganman bo'ydoqlikdan ketishga. O'zim haqimda aytsam eslab qo'yay bog'lardan. Men kelganman bu yerga olis tog'lardan. Men o'qigan dargohda go'zallar son-sanoqsiz. Ottagi chamandozman, yuribman men uloqsiz. Onam topgan go'zallar ko'nglimni xira qilar. Men topgan go'zallarga onam xarxasha qilar. Akamlar deydi uka, bo'ydor qizga uylangin. Chiroyda tengsiz bo'lsin, sen majnunga aylangin. Acha uzun qizlarning oshiqlari ko'p bo'lar. Axir gap bo'yda emas, ibo xayoda borar. Boshim qotgan chog'larida kursdosh qizlar aytadi, "Ke Yusufjon o'zimga sen uylansang qaytadi." O'zim dedi qishloqdan chiqqan chapani qizman, seni odam qilaman. Bilsang, ba'mani qizman. Qo'ygin deyman qo'ya qol. Yoshing mendan ulug'roq, yerga tegib ketarding, bo'lganingda tuzukroq. Ba'zi qizlar deyishar, sizni jondan sevgayman. Yigitim bo'ling mayli, faqat erga tegmayman. Bu kuydirgi qizlarning qay biriga kuyaymin. Bu gaplardan keyin qay birini suyaymin. Bu dunyoga kelibman, hali meni ko'ribman. Shu qizlarning dastidan bo'ydoq bo'lib yuribman. Bir kun peshonamizga bitilgan yor topilar. Bir kun kelib bo'ydoqlik eshiklari yopilar. Bo'ydoqlikning davrini surib yuribman. Bu kunlar ham omonat, buni bilib turibman. Xudo o'zi mehribon, nasib taqdir kuladi. O'sha kuni qishloqda tantana to'y bo'ladi. Haqiqatdan tantana to'y bo'ladi. Yaxshi. Bo'ladiganmi? O'zingiz xizmatda bo'lasiz. Ha, Xudo xolasa. Ovozi ham, shirasi ham, mana bu qo'shiq ham hazilnomiz yaxshi, lekin juda ham ha. Ha, haqiqatdan, lekin qo'shig'ida anaqasi ham bor haqiqat. Ha, bor, ha. Dardi ham bor, haqiqati ham bor. Bugungi kun talabi ham bor. Ha, o'zimiz topamiz yaxshisidan. Hamkorimiz duo suv. Haqiqatdan ham oltin olma, duo oldi. Endi buni kesamiz bir marta. Hey, to'xtab-tur. Kesma. Shundoq tursin. Qara qandoq san'at asar bo'pti bu. Yemaymizmi? Yo'q. Har kun shundoq ham go'shib yotibsiz u. To'g'ri, aylanay. To'g'ri. Lekin chiroyli bo'lib turibdi. Juda ham mana hidlarini go'shi bo'lsa, qazisi bo'lsa, masalliq zo'r. Nima qilasiz endi? Mazali ekanligi bilinib turibdi. Endi rozi bo'lsanglar, men buni saharlikka olib qo'ysam. Bo'ldi, rozimiz. Rozimisizlar?
ha qo'shnilarim bilan, oilam bilan, ana hammasi bilan sizlarni maqtab, mana shular pishirdi. Bizga ilindi mana saharlikka deb. O'zingga yo'q ketdi qara. Oydat. Shogirdingizga aytsiz, yana pishirib beradi. Ha. Ko'rinib turibdi o'zi. Juda ham mazali, juda ham zo'r. Ertaga masalliqam zo'r qilib ochasizdan o'zi. Ha, ha, ana shunaqa. Qo'shni jonlar, xursandmisizlar? Bularga yedirmadim. Bular kun shundoq ham go'shib yurishibdi-da. Endi men sizlarga mana shunga rozi bo'lganinglar uchun duo suvidan beraman. Mehmon qilaman. Juda sog'ingiz bo'lib qoladigan bo'ldik-ku, mana go'shib turibsizlar da. Mana. Qani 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 voy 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 voy. Ana bu oltin omma duo oldi. Duo oltin emasmi? To'ppa to'g'ri. Hamkorimiz duo suv. Haqiqatan ham oltin olma, duo ol deganlaridek mana sizlarga shundoqmi? Bu boshqachada, mazasi ham boshqacha buni. İçken servis içkisi gelirdi. Bana silahını bizim ertek yegeler hemimiz dua kılamız bana şunu. Mazası başkaça ha? Zor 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 zor. Hemen yaşlı dileğimiz bayramlar mübarek olsun. İlahım. Yıl devamında Navruz sizler ilerini terk etmesin. Her günümüz bahar olsun. Kuz deyem bahar olsun, kuş deyem bahar olsun. İlahım. Sizden daim baharda açılıp yürüyün. İlahım. Tavamları zorunu yiyin. Tansık tansık tavam degeni şu böyle. Ha şu da, ne şu. Yüce bari rahmat. Dua için rahmet sizden. Ha, şimdi bana sizlere Ahmet Çoy. Aydın kokurduz mu? Karay, mehmon yeniga tavarlar ketamiz endi. Bu ketayotganda sog'ib bermaydimi degan joyda bu, ha? Yo, ba'zi bular voy haqiqatdanmi deydi. Bu yerda hammasi haqiqat, yolg'oni yo'q. Olib ketaveringmi? Bor, ha, olib ketaverasizlar, bor. Qorog'lab qo'ymaydi? Ichib yo'q. Hazillashaman. Ichib olasizlar. Endi xayrlashamiz. Ko'rishganda, ko'rishguncha sog'omon bo'linglar. Salomat bo'lasizlar.